Amerika Qo'shma Shtatlarining Arizona shtati, Phoenix shahrida joylashgan musiqa cholg'u muzeyida dunyoning 7000 dan ziyod mamlakatlarining musiqa cholg'u asboblari hamda butun dunyoning eng mashhur sozandalarining ijod namunalari o'rin olgan. Bular orasida O'zbekistonlik mohir doira ustasi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Abbos Qosimovning ham nomi e'tirof etildi. Ma'lumki, 1935-yilda o'zbekistonlik hassos sozanda Ustolim Kamilov London shahrida o'z konsert dasturini havola etgandi. Uning mahoratidan hayratlangan Buyuk Britaniya qirolichasi sozandaning panjasidan nusxa olib, Londondagi muzeyga qo'yishga farmon bergan. Oradan yillar o'tib, yuqorida aytib o'tilgan Arizona shtati, Phoenix shahridagi musiqa cholg'u muzeyidan ikkinchi o'zbekistonlik vatandoshimiz sozanda Abbos Qosimov ijodining o'rin olishi va e'tirofga loyiq deb tan olinishi ulkan tarixiy voqea bo'ldi. U o'zbek milliy musiqa cholg'usi sanalgan doira sozi orqali butun dunyo kezib, o'zbek madaniyati va san'ati dovrug'ini olamga keng targ'ib va tashviq qilib, O'zbekiston nomini ko'klarga ko'tarib kelayotgan betakror va benazir zarb ustasidir. Uning doira san'ati rivojiga qo'shayotgan hissasi beqiyos. U doira san'atida murakkab ijro yo'lini ustozi Ma'murjon Vahobovdan o'rganib, bu ijro yo'lida alohida maktab yaratishga muvaffaq bo'lgan hamda bugungi kunda butun dunyodagi shogirdlariga o'zbek san'atini o'rgatib kelayotgan fidoiy san'atkordir. Siz tasvirda ko'rib turgan ushbu doira sozlari O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Abbos Qosimov hamda uning ustozlari O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist To'ychi Inoqomov va Ma'murjon Vahobovlar chalgan sozlardir.